ikki ming yigirma ikkinchi yigirma uchinchi yillarda olim va faylasuf abu rayhon beruniy tavalludining bir ming ellik yillik yubileyi yunesko ishtirokida keng nishonlanadi bu haqida yettinchi o'n ikkinchi aprel kunlari tashkilotning onlayn tarzda bo'lib o'tgan ikki yuz o'n birinchi sessiyasida bosh vazir o'rinbosari yunesko ishlari bo'yicha o'zbekiston milliy komissiyasi a'zosi aziz abduhakimov ma'lum qilgan ma'lum bo'lishicha ja ushbu taklif o'zbekiston tashabbusi bilan tojikiston eron va turkiya davlatlari yordamida ishlab chiqilgan endi mazkur masala 2021 yilning noyabr oyida parij shahrida bo'lib o'tadigan UNESCO bosh anjumani 41 birinchi yig'ilishi kun tartibiga tasdiqlash uchun kiritiladi abu rayhon beruniy o'rta asrlarning buyuk qomusiy olimi astronom matematik faylasuf geograf etnograf antropolog geolog tarixchi botanik farmakolog va gumanisti bo'lgan deyiladi de kengash ko'rib chiqqan arizada shuni eslatib o'tish kerakki beruniy tavalludining 1045 yilligi 2018 yilda qoraqalpog'istonda ilmiy nazariy konferensiya tarzida o'tkazilgan edi